katta narsani boya aytmanmiz, shu narsani ham aytib o'tay. Bu yoqqa kelayotgan ishchilarni ovqatlari, yotoqxonalari shu restoranning hisobidan bo'ladi. Ya'ni siz ishga keldingiz, endi restoranga ishlagan odam hovur ma'fitsan uydan ovqat ko'tarib kelmaydi-ku, to'g'rimi? O'sha uchun zaftirak, abet, uzun, o'zimizni joydan bo'lsin. Malades. O'zlari shu 5% shunday. Sezon bo'lsa, mana endi boshlanyapti sezon, undan ham ko'p bo'lsa. Undan ham ko'p ketaveradi, 250, 280 ga chiqib ketaveradi. Agar qaranglar do'stlar, u degani o'rtacha narsadan 180 ming, 200 ming degan 6 million, 7 million pul topadi degan. Agar Qarshi shahar center desak ham bo'ladi. Original magazin supermarketining yonida ekan, ro'parasida restoran. Yevropeyskiy stilda bo'lgan, juda ham gajo. O'sha uchun aka endi dastlabki xizmatlarimiz bor ekan. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Banketlar bor ekan, hamma narsa bo'lar ekan, yaxshi ekan, oilaviy o'tirishga ham sharoitlar zo'r ekan. Peterburg hamda Moskvadagi yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga. Do'stlar, kimga agar original baza danidan chiqadigan registratsiya kerak bo'lsa, ekranda telefon raqam qo'yib qo'yaman. Aziz aka bilan bog'lanib, Ma'ruf Rayonqulovdan oldim desanglar, sizlarga chiroyli registratsiya qilib beradi. Agarda YouTube'dan deb mana aytsanglar, sizlarga metrolaringni yaqinigacha olib kelib, dastlabki ham qilib beradi. Bundan tashqari deport zapretni ham tekshirishlaring mumkin. Registratsiyani ham potvrjdeniyasini bazada borligini sizlarga onlayn ham tashlab beradi. Gazga bosing do'stlar, Ma'ruf Rayonqulov sizlarga ishonchli reklamalarni tavsiya qiladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ma'ruf Rayonqulov kanal mashhadi va kuzatuvchilari, hurmatli obunachilar. Do'stlar, ish bor degan videomizni mana va nihoyat yetib keldik. Qarshi shahridamiz. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida mana shu joyda Xudo xohlasa bugun ish haqidagi ma'lumotlarni chiqaramiz. Videoni o'tkazishga shoshilmang, like bosib tarqatib qo'ying. Bu yerda ish ham bor. Bu yerga kelib dam olib ketsanglar bo'ladi. Hamma mana shu yerda xullas oilaviy o'tiradigan joy. Men kelib ko'rdim. Endi hozir to'liq ma'lumotni video davomida kuzatib boramiz. Gazga bosamiz. Qani bu yerda? Aka, qara o'ring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Keldik, biz obunachilarimizga kecha ham telefon qilgandim, jonli efir qildim, aytdim, hozirroq e'lon berdim. Odamlar ko'p qiziqishyapti, shuning uchun keldim aka. Bu yer o'zi manzil qanday bunda? Manzilni o'zingiz bir tushuntirib yuborsangiz. Manzilimiz mana original supermarketning yonidagi original lavash. Tijordan ko'chasi o'nga burilmaydi, mana shu to'g'ri yo'ldagi kafemiz original lavash bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar. Mana ichkariga kiring. Biz powerlarimizni ishlarini ko'ramiz. Kommentariyaga kim nima ustasi bo'lsa yozib qoldirsin. Bundan keyingisi katta stroykadan ish haqida video bo'ladi. Ketdik.
keldik. Qaraylar do'stlar. Allohda ko'rishlaringiz mumkin. Hormaylar, pavorlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qayerdansiz? Grestaman. O'zimizning joydan bu kishi. Maladis. Ularchi? Mana shu bir kunga sotiladimi hammasi? Ketadimi? Necha kilo go'sht bor bu yerda? 160 kilo. 160 kilo degani bitta katta ho'kiz deganda. Gap yo'q. Xo'p. Ulug'bek aka. Bu yerda o'zi asosiy necha kishi ishlaydi o'zi? Poverlar, ofitsiantlar. 20 kishi. 20 kishi ishlaydi. Necha yildan beri o'zi bu restoran faoliyat olib boradi? Mana shu 18 yildan beri. 18 yildan beri. Katta bo'ldi. Qarang, bu yerda hozir bizning obunachilarimiz oilaviy kelib o'tiraman desa ham, alohida xonalari, sharoitlari bor. Bu oilaviy o'tirish joylarimiz, 2-chi etajimiz va oilaviy ko'rsatib. Kelinglar, do'stlar. Bu pastki qism, pastki qismda mehmonlar o'tirishdi, shunga xalaqit qilmaymiz. Ketdik tepani hozir ko'rsatamiz akamiz bilan. Bu yerda xalaqonliklari bor. Yaqin obshi do'stlar bilan kelib o'tirsa bo'ladi. Endi oilaviy joylarni ham hozir borib ko'ramiz. Do'stlar, qaranglar. Kuzatib boringlar. Bundan keyin udar-udar videolarni chiqaramiz. Hozir akamiz zanitlar, mana bu yerda lavashlar hamma narsa bo'lyapti. Bolalar ishlayapti. Ishiga umuman xalaqit qilmaymiz. Videoni davom etamiz. Ketdikmi aka? Nima bo'lib ketdi? O'zingiz boshlang. Koridor qismiga alohida baho berishlaringiz mumkin. Alohida dizayn deymizmi? Shunaqa. Kelinglar do'stlar, shudan endi alohida joylar. Oilaviy o'tirishga tashlangan xarxil. Tug'ilgan kun. Tug'ilgan kun banketlar ham bo'ladi. Banketlarni bemalol zakaz olaveramiz. Bemalol o'tirishlar mumkin. Zo'r ekan, bu yerda ham alohida nimasi bor ekan? Barmi bu qandaydir? Ha, barmi holati bor. Do'stlar, oilaviy agar kelamiz desanglar, oilaviy o'tiramiz desanglar, tinchgina joy desanglar, mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar sentri desak ham bo'ladi. Original magazin supermarketining yonida ekan, ro'parasida restoran. Buni yevropeyskiy stilda bo'lgan, juda ham gap yo'q. O'sha uchun aka endi dastavka xizmatlaringiz bor ekan. Dastavka xizmatlarimiz bor ekan. Banketlar bo'lar ekan, hamma narsa bo'lar ekan, yaxshi ekan, oilaviy o'tirishga ham sharoitlaringiz zo'r ekan. Endi hozir mana shu ofitsiant, mana shu ishchilar masalasida qanday qaraysiz? Ularga maoshlari qanaqa bo'ladi, masalan, ishlari? Ofitsiant, ofitsiantlarni bundan beri yana joyimizni kengaytirish niyatimiz bor. Qabul qilamiz. Ofitsiant, ofitsiantga ishga olamiz bemalol. Ularning maoshlari qanday bo'ladi aka? Ularning maoshlari 5% to'liq o'zlariga chiqarib beriladi, bizga foizga bo'ladi. Qilingan savdodan 5% ajratib beriladi. A, deylik bo'lmasa, masalan, bizlar keldik, o'tirdik, 500 ming so'mlik endi do'stlar bilan o'tirdik, shot qildik. 5% o'sha ofitsiant qizimizga yoki ukamizga? Shunday. Shunday. Shunday 5% to'liq ajratib beriladi, hech qanday yana olasiz. Keyin yana bitta narsa bor, men o'zim Rossiyada power bo'lib ishladim. Ofitsiant bolalar, yigitlar bilan salomatligimiz yaxshi edi, chunki biz ovqat pishirib beramiz, ular olib ketardi. Ularda ham oyligi shunaqa 5% plus ularga chivi bo'lardi. Masalan, yaxshi xizmat qilsa, masalan, yaxshi mehmonlar yaxshi xizmat qilsa, ko'ngildan chiqarib berardi. Shunaqa chivi xizmatlari ham bo'lib turadi baribir. Ular qo'shimcha daromadda. Qo'shimcha daromadlariga beriladigan chivilarga kafemiz hech qanday daxl qilmaydi. Qancha yaxshi xizmat ko'rsatib, qancha chivi oladigan bo'lsa, u o'ziga to'lig'icha beriladi. Dashkasiga ham anon qilinmaydi. Mana shu yigitlar qancha topyapti? Masalan, ofitsiant bolalar, ukalarimiz, singillarimiz nechmi topyapti kuniga o'rtacha hisob? Masalan, eski ishchilarimiz bor, bir yil masalan o'sharoq bo'lganlar. Ular 150 ming, 180 ming, 200 mingdan ziyod pul topadi bir kuniga. O'zlari shu 5%. Shunday. Ha, sezon bo'lsa, mana endi boshlanyapti sezon, undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Undan ham ko'p ketaveradi, 250, 280 ga ham chiqib ketaveradi. Ha, agar qaranglar do'stlar, u degani o'rtacha masalan 180 ming, 200 ming degan 6 million, 7 million pul topadi degan. Agar biz bu xadno ishlasam, mehnat qilaman deydigan yosh-yosh yigitlar bo'lsa, yoki singillarimiz bo'lsa, kelib, mana shu akamiz bilan ham ishlashlari mumkin, gaplashib nomerni qoldiramiz, adresni tushuntirdik. Albatta endi lishni rasxod qilmasdan uyimga deb turib, aqlli bo'lib ishlasa, nasib xudo xolisi yaxshi daromad qilsa ham bo'ladi. Shunday. Shunday ekan, bo'lmasa aka,
joylarni ko'rsatdik. Hozir yana bu yog'ini videoda shuni ko'rsatib o'taman. Sizning nomeringizni qo'yamiz, qarshi bo'lmasangiz. Nomeringizni qo'yamiz, Ulug'bek akamiz. Bemalol ish haqidami, biror ovqat zakaz qilmoqchimisizlar yoki bir banketmi? Qanaqa masala bo'lsa, mana shu restoranga oid akamizga beraverasizlar. Nima deydi? Bo'ldi, bu yog'ini muzikalarni qo'yamiz, chiroyli qilib restoranning abzorini ko'rsatamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aka, sizga ham rahmat. Sog' bo'ling. Qadrli do'stlar, bitta narsani boya aytmamiz. Shu narsani ham aytib o'tdi. Bu yerga kelayotgan ishchilarni ovqatlari, yotoqxonalari shu restoranning hisobidan bo'ladi. Ya'ni siz ishga keldingiz, endi restoranga ishlagan odam qovur, ofitsiant uydan ovqat ko'tarib kelmaydi, to'g'rimi? O'sha uchun zaftirik, abid, uzun, yotoqxona mana shu restoranning hisobidan absolyutni tekin, bepul bo'ladi.